Zafar Business Blog Telegram kanalımızga ulanıp koyuşunu unutmayın. Bu yerde siz yangi kreditler, biznes ideyalar, uy-joy subsidiyalari va biznes uchun subsidiyalar, dollar kurslari va biznes kitoblar, biznes yangiliklari va uskunalar haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, sizlar bilan Zafar Times. Kichik biznesni boshlash uchun ko'pchilik g'oya qidirishadi. Lekin qaysi kichik biznesni qanday tashkil etish va uning nuanslariga kelganda boshimiz qotishi mumkin. Biz sizga o'sha boshingiz qotmasligi uchun eng daromadli va uy sharoitidagi oilaviy biznesni tashkil qilish uchun top 10 ta biznes ideyalarini tayyorlab qo'ydik. Videoni boshlashdan oldin kichik mehnatimizni qadrlagan holda like bosib oxirigacha ko'ring. Bu biz uchun juda muhim. Biz boshladik. Birinchi, proyektor menyu. Eng daromadli kichik bizneslardan biri bu restoranlar sohasidir. Bu yerda ham texnologiyalar rivojlanib bormoqda. Gap proyektorga jonli nimadir qo'shilgan proyekt haqida ketmoqda. Kafe yoki restoranda stol ustiga kichik bir proyektor o'rnatilgan bo'ladi. Bu yordamida mijoz menyularni ko'rishi, uni tanlashi, o'qib ko'rishi, asosiysi esa zakaz kelguncha zerikib qolishmaydi. Stolni o'zida mijozlar multfilm powerlar bilan birga turli xil o'yinlarni o'ynashi va o'zlari mustaqil nimadirlar tayyorlashi mumkin. Yoki nimadir tomosha qilishi ham mumkin. Bunaqangi ajoyib qaror bilan restoran yoki kafe egalari mijozlardan ajoyib emotsiyalarni olishi balki qo'shimchasiga o'z mahsulotlarini reklama ham qilishlari mumkin. Masalan, mijozlar proyektorli restoranni ko'rib, ovqatlanib, uni Instagram storiesga joylashlari mumkin. Mana buni bepul reklama desak ham bo'ladi. Biznesga keladigan bo'lsak, bunaqa proyektorlarni restoran va kafelarga sotish yoki arendaga berish sizga yaxshigina daromad qilish imkonini beradi. Shuningdek, menyularni restoran yoki kafelarga moslashtirib berish xizmatini ham yo'lga qo'yish mumkin. Buning uchun kamera va fotobox kerak bo'ladi. Ikkinchi, shokoladli 3D pechat vending avtomati. Bunaqa 3D avtomat Shanxaydagi ko'rgazmada taqdim etildi. Bolalar ota-onalar bilan birga bunaqa avtomatlarga kelib, kerakli figura yoki super qahramonni tanlashadi. Unga kerakli summani to'lashadi, ya'ni avtomatning kerakli joyiga pul solinadi. Shundan keyin avtomat ishga tushib, pechat qilish jarayoni boshlanadi. Bolalar pechat qilish jarayonini o'zlari guvohi bo'lib turishadi. Taqdimotda apparatni $3100 deb e'lon qilingan edi. 3. NLO Burger. Agar siz bunaqangi antiqa burger sotishni tashkil qilishga qaror qilsangiz, ko'cha taomlari yoki yetkazib berish uchun Koreya oshxonasiga tegishli NLO burgerni tavsiya qilamiz. Aslida bularni tayyorlash juda oddiy. Tayyorlanishi hammaning sevimli oddiy burgerlariga o'xshash. Faqat ular qo'shimcha ravishda muhrlanadigan maxsus plitalarga joylashtiriladi. Shuning uchun ularni tayyorlash qulayroq va shuningdek uni yeyish ko'rinishi jihatdan odamlar uchun juda qiziq. Ko'p shaharlarda bunaqa burgerlar hali mavjud emas. Aynan shuning uchun siz bunaqangi burgerlarning ajoyib ko'rinishi va nomi jihatdan juda ko'p mijozlarni jalb qilishingiz mumkin. Bu NLO burgeri uskunasining narxi Xitoyda $1000 boshlanadi. Siz avval shunaqa arzonroq uskunadan boshlaganingiz ma'qul. Vaziyatga va mijozga qarab, keyin qimmatroq va qulayroq variantlardan buyurtma qilib olib kelishingiz mumkin. 4. Clean Box. Bu bitovoy ximiyalarni quyib beruvchi vending avtomatlar hisoblanadi. Mijoz o'zining baklashkasi bilan keladi va o'ziga kerakli bo'lgan suyuq sovun, yuvish uchun vosita, antiseptik vosita, shampun va gelni kerakli miqdorda olib ketadi. Buning uchun u kerakli miqdordagi summani vending avtomatiga to'laydi. Shunaqa tarzda odamlar ximiyalarni bozordan ko'ra arzonroqqa sotib olishi mumkin. Chunki bozorda qadoqlangan mahsulot bilan sotib olasiz. Bunda qadoqlash xarajatlari tovar mahsulotiga qo'shib hisoblanadi. Bu avtomatda esa qadoqlash shart emas. Oddiygina baklashkani qopqog'ini yopib qo'yasiz xolos. Shuningdek, bunaqa tovarlar ekologik tozaroq hisoblanadi. Shu sababli bunaqa vending avtomatlar millionlab mijozlarni jalb qila olishi mumkin. Avtomatlarning turli xil modifikatsiyalari mavjud bo'ladi. Ba'zi modellarda siz uchun bo'sh baklashka berishi yoki upakovka qilingan mahsulotni sotish ham mumkin. 5. Karaoke kabinalari. Osiyodagi yana bir daromadli ideya bu
Mana shunaqangi kompakt hajmda bo'lgan karaoke kabinalaridir. Bu kabinalarni asosan o'yingohlar, bog'lar va savdo markazlariga joylashtirilsa, juda yaxshi daromad qilish imkoni bo'ladi. Mijozlar kabinaga kirishadi, to'lovni amalga oshirishadi. Keyin esa o'zlarining sevimli qo'shiqlarini kuylashlari mumkin. Kabinalar shaffof oynadan yasalgan bo'ladi. Ya'ni ichkarida qo'shiq kuylagan mijozlarni boshqalar kuzatib turishlari mumkin. Lekin xohishga qarab ichkaridan pardani yopib qo'yish ham mumkin. Boshqa vending avtomatlar kabi uning daromadini lokatsiya hal qiladi. Kabinalar narxi Xitoyda 2000 dollardan boshlanadi. 6. Robo Hot Dog. Bu robot boshqa savdo robotlaridek ishlaydi. Avval mijoz sous va sosiska turini tanlaydi. Undan keyin esa to'lov qiladi va robot hot dog tayyorlashni boshlab yuboradi. Mijoz ko'z oldida sosiskani pishirib, bulochkaga joylashtiradi va kerakli souslarni qo'shadi. Hot dogni upakovka qiladi va mijozga beradi. Bunaqa sotuv tochkalarining eng asosiy jihatlaridan biri bu ko'plab mijozlarni jalb qila olishi va shuningdek bu yerda ishchi shart bo'lmasligidadir. Uskuna minuslaridan biri esa uning yuqori qiymatda turishidir. 7. Mikro mehmonxonalar. Gap avtomat ishlaydigan sleep box haqida ketmoqda. Bu kichik mehmonxona odamlarga dam olishga va biroz hordiq olishga yordam beradi. Maxsus ilova orqali mijoz kerakli summani to'laydi va o'zining mehmonxonasiga ruxsatnoma oladi. Komfort dam olish uchun barcha kerakli sharoitlar mavjud. Yorug'lik, krovat, tumbuchka, oyna, Wi-Fi, rozetka va konditsioner. Bu mini mehmonxonalarni yaxshi daromadga erishish uchun vokzal va aeroportlarga joylashtirgan yaxshiroq. Shuningdek, katta ehtimol bilan bunaqa mini mehmonxonalardan talabalar ko'proq foydalanishadi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bunaqa mehmonxonalardan hostel tashkil etish ham daromadga ancha effekt beradi. 8. Gul ko'rinishidagi muzqaymoq. Gulli muzqaymoqlar eng muvaffaqiyatli startup desak bo'ladi. Bu ideya Nyu-Yorkda o'ylab topilgan. Bu mahsulotga talab oddiy muzqaymoqlarga qaraganda juda yuqori. Bunaqa muzqaymoq tochkasini tashkil etish unchalik qiyin emas. Bu muzqaymoq turlari bilan sizda aniq muammolar bo'lmaydi. Sizdan talab qilinadigan narsa bu muzqaymoqqa kerakli formani berish xolos. Buning uchun sizga maxsus shpatilga o'xshagan qoshiq va biroz trenirovka qilishingiz kerak bo'ladi. 9. 3D puzzle yoki yog'ochli konstruktorlar ishlab chiqarish. Harakatlanuvchi detallar bilan yog'och konstruktorlar bozorda yangi mahsulot hisoblanadi. Bu mahsulotlarni oddiy lazerli kesuvchi uskuna yordamida amalga oshirish mumkin. Undan so'ng kesilgan yog'och mayda detallarini o'z o'rniga qo'yib chiqishingiz kerak bo'ladi xolos. Bunaqa biznesda sizda boshlanishiga qiyinchilik bo'lishi mumkin, chunki lazerli uskuna arzon turmaydi. Shu bilan birga raqobatchilar bilan kurashish ham oson emas. Shuning uchun o'zingiz boshqalarda yo'q bo'lgan unikal mahsulot ishlab chiqarishingiz kerak. Lekin bu proyektlarni o'ylab topishning o'zi bo'lmaydi. Xullas, ishni amallab boshlab olishingiz kerak. Bu yog'iga asta-sekin daromadga chiqasiz. 10. 3D printer. 3D printer mayda detallarni ishlab chiqarishda yaxshi yechimdir. Bu uy sharoitidagi ideal variant hisoblanadi. 3D bosib chiqarish imkoniyatlari uzoq vaqt davomida turli sohalarda qo'llanilgan. Professional 3D printerlar avtomobillar, kemalar, aviatsiya va sanoat uskunalari uchun ehtiyot qismlarini chop etadi. Shu bilan birga 3 o'lchamli chop etish uchun qurilmalar endi ko'pchilik uchun mavjud. 3D printerda kichik biznes har yili juda tezlik bilan rivojlanib kelmoqda. 3D bosib chiqarishda pul ishlash uchun qancha sarmoya kiritish kerak? Asosiy xarajatlar printerning o'zini sotib olishdir. Uni Xitoydan yirik bozorlarda buyurtma qilish mumkin yoki o'zimizni bozordan, masalan, Malika, Urikzor yoki onlayn bozorlardan topishingiz mumkin. Printerlarning eng minimal narxi 400 dollardan boshlanadi. Yana bir variant mahalliy ishlab chiqaruvchidan qurilma sotib olish. Bunda xatarlar kamroq, sifati o'rtacha va yuqoriroq bo'lishi mumkin. Ammo O'zbekistonga kelguncha ozroq summa baribir ustiga qo'shiladi. Yaxshi modelning o'rtacha narxi 500 dollardan boshlanadi. Xomashyo materiallarini sotib olish narxini hisobga olish kerak. Ishni boshlash uchun o'rtacha 20-30 kg plastik kerak bo'ladi. Xarajatlar miqdorini siz sotib oladigan printerga qarab belgilashingiz mumkin. Yana bir xarajat turi biznesingizni reklama qilish uchun sarflanishi kerak. Bu asosan ijtimoiy tarmoqlar orqali amalga oshiriladi. Shuning uchun yaxshi mutaxassisni yollash juda ma'qul. Mutaxassisga pulingiz yetmasa, o'zingiz 3D Max'da model yasashni o'rganishingiz yoki buyurtma asosida modelni zakaz qilib, keyin uni printerdan chiqarib berib sotishingiz mumkin.
Maslahatim Telegram, YouTube va Instagramda reklama qilsangiz, siz reklama pulini ekonom qilib qolgan bo'lasiz va bu uchun pul sarflamaysiz. Uyda ishlab chiqarishni boshlash eng optimal variant hisoblanadi. Siz bu bilan xona ijarasini ham ekonom qilib qolasiz. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lib like bosishni unutmang. Hammaga rahmat.